Andijon viloyati hududida kriminogen vaziyatni jilovlash, jamoat tartibini saqlash, huquqbuzarliklarni oldini olish hamda fuqarolar xavfsizligini ta'minlash maqsadida ichki ishlar organlari hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar hamkorligida chegara tozalash profilaktik tadbiri o'tkazildi. Davlatimiz chegaralari doimo mustahkamligi bois yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Har bir xonadonimizda oila davrasida tinch, xotirjam, umr guzaronlik qilmoqdamiz. Buning uchun huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari sarhadlarimizda tun-u kun xizmat olib bormoqdalar. Huquqni muhofaza qiluvchi organ vakillaridan tuzilgan ishchi guruhlar tomonidan viloyatimizning qo'shni davlat bilan chegaradosh hududlar Paxtaobod, Izboskan, Marhamat, Buloqboshi, Xo'jaobod, Jalaquduq, Qo'rg'ontepa tumanlari hamda Xonobod shaharlarida joylashgan xonadonlar, tashlandiq binolar, tashkilot va korxonalar, dala hovli va dam olish maskanlari ko'zdan kechirildi hamda fuqarolar bilan pasport rejimi tadbirlari o'tkazilib, yashash joylari bo'yicha o'rganildi. Fuqarolikni tasdiqlovchi hujjat targ'ibotiga amal qilmagan fuqarolarga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 223 moddasi 1 qismi bilan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Tadbir doirasida muqaddam sudlanganlar, probatsiya nazoratida turgan shaxslar bilan qayta jinoyat sodir qilmaslik to'g'risida profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Hududiy ichki ishlar organlarida tashkil etilgan ishchi guruhlar tomonidan ovchilar bilan targ'ibot tushuntirish profilaktik tadbirlari o'tkazildi. Xususan tushuntirish targ'ibot ishlari natijasida Andijon viloyatining Buloqboshi tumanida yashab kelayotgan fuqaro Muhammad Yo'lchiyev yashash uyini ta'mirlash vaqtida marhum amakisi Boyhasan Yo'lchiyevga tegishli bo'lgan bir dona qora rangli Gamo rusumli 5.5 kalibrli pnevmatik ov qurolini topib olib, o'z ixtiyori bilan topshirdi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalarida ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etib, tergovdan yashirinib yurgan bir guruh hududidagi shaxslar ham ushlanib, ularga nisbatan jazoning muqarrarligi ta'minlandi. Chegara tozalash maxsus tezkor profilaktik tadbiri davomida Andijon viloyati Xo'jaobod tumanida yashovchi 1997 yilda tug'ilgan shaxs yashash xonadonidagi muzlatgich hamda shkaf ichida jami 6 kilogramga yaqin gashish hamda opiy giyohvandlik moddalarini sotish maqsadini ko'zlab saqlab kelayotganligi aniqlandi. Bundan tashqari profilaktik tadbir davomida Jalaquduq tumanida yashovchi 1989 yilda tug'ilgan fuqaro yashash xonadonida 15 nafar voyaga yetmagan bolalar noqonuniy ravishda diniy ta'limdan saboq berib kelayotganligi fosh etildi. Olib borilayotgan bu kabi keng qamrovli profilaktik ishlardan asosiy ko'zlangan maqsad fuqarolarning tinch va osoyishta yashashlariga ko'maklashishdan iboratdir.